Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib turgan aka-ukalar. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ larimizni ham mana o'rnatib bo'ldik. Xo'p, bugun hafta kuniga yakshanba, hammanglar dam olish kuninglar muborak bo'lsin. Sizlarimiz 23 noyabr 2025-yil. Xo'p, bu eshik romlarimizni Namangan viloyati, Norin tumani, Uchtepa qishlog'i, Uchtepa qishlog'iga o'rnatdik. Bu safargi заказ imiz, xudo xohlasa, MDF заказ ida. Mana holatlarini bemalol ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, mana o'rnatish jarayonlarini yakunladik. Yopilishlari. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan aka bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa, keyingi qilib borayotgan, biz qo'yib borayotgan заказ larimizni ham kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videolarimiz keyinroq tarqalishi uchun layklarni ham ayamaysizlar degan umiddamiz. Holatlarini mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, ideal holatda qilib berdik. Ochilib yopilishlari bilan. Atrofiga rezinkalarni qo'yib, oynalari oq oynak, eshikni o'rtasiga gulli qilganmiz. Oynalarimiz germetiklangan. Holatlarini bemalol ko'ringlar mana. Kimda kim shunaqa sifatli eshik romlar, yog'och eshik rom bo'ladimi, MDF eshik rom bo'ladimi, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bu MDFimizni qalinligi, hop, 0,8 da tayyorlab berdik. Mana bu yerda 7 dona eshik, 4 dona romimiz bor. Aylantirib, xudo xohlasa, mana uylarni solgan ekan. Joylariga o'rnatib, hammasini mana ochilib yopilishlari. Yana bir bor kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan aka bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Bir donada layklarni bosib, oshna og'ayni, do'st birodarlarga Telegram, WhatsApp orqali podlisa qilib qo'ysalaring, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yog'och eshikron bo'ladimi, MDF eshikron bo'ladimi, qilib berishga harakat qilamiz. Hozir bu yerda podogonniyni o'rnatish jarayoni ketyapti. Podogonniylarni ham o'rnatib beryapmiz. Podogonniylarni o'zlari olib berdi. Biz o'rnatib, joy-joyiga qatirib beryapmiz. Mana holatlari. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, keyingi ishlarni ham qo'yib borishga harakat qilamiz. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sog' salomat bo'linglar.